Yana semiribsiz a? Pulim bor, yeymanda. Mazza qilib yog'li yog'li narsalar yeymanda. Keyincha ba'zi bir jipriq ozg'in qizlar meni semiz deyishni to'xtatinglar. Meni o'lib suyagim qolsa, skeletim qoladi-ku, o'sha skeletim ham sizlardan qalinroqda. Xonlar avlodidanman, zoti ulug'lar avlodidanman, yo'g'on, baquvvat qizman. Yaxshi zot beraman bolalarim ham baquvvat, baquvvat o'shaning uchun. Короче, ozish, cho'p bo'lish manga emas, mani o'zimga ham yoqmaydi bu narsa. Yeyman, yeganimda lazzatlanaman, yeganimda baxtli bo'laman. Ertalab turganimda qornim och bo'lsa, bugun nima yesam ekan завтрак ka, ужин ga nima ovqat qilsam ekan deb o'ylayman. O'sha orqali ham man baxtni his qilaman. Ozmoqchimanmi? Shahnozdan Smart ozishdan shundan mahsulotini olaman, ichaman, 3 oyda yiqqan kiloyimni 1 oyda berib yuboraman. Nimasiga siqilaman? Sizlarga ham tavsiya, yeb yashanglar, azizlarim.